viloyat hokimi termiz shahridagi non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish korxonasi savdo kompleksi faoliyati hamda yo'l qurilishida olib borilayotgan ishlar bilan tanishdi pokiza oilaviy korxonasi maktabgacha ta'lim muassasalari shifoxonalar va boshqa ijtimoiy soha obyektlarini non va non mahsulotlari bilan ta'minlaydi viloyat hokimi o'rganish davomida korxonada ishlab chiqarilayotgan non mahsulotlarini ko'zdan kechirib tadbirkorga loyihani kengaytirish mahsulotlar sifati va turiga e'tibor qaratish bo'yicha tavsiyalarini berdi shundan so'ng viloyat rahbari Indenim ko'ngil ochar savdo markaziga bordi ayni paytda markazda 340 nafar ishchi xodim mehnat qiladi bu yerda bir vaqtning o'zida 3000 nafarga yaqin xaridorga xizmat ko'rsatiladi viloyat hokimi tomonidan savdo markazida xaridor va sotuvchilar uchun sharoitlarni yanada yaxshilash asosiy turdagi oziq ovqat mahsulotlarining doimiy bo'lishini ta'minlash topshirig'i berildi shuningdek tadbirkorning muammolari ham tinglanib mas'ullarga ularni ijobiy hal etish vazifalari yuklatildi m qirq bir avtomobil yo'lining yangi o'zbekiston ko'chasidan o'tuvchi bir ming olti yuz yigirmanchi kilometrida ikki ming o'n oltinchi yilda qurilish ishlari boshlanib turli sabablar bilan shu kungacha tugallanmay qolgan edi viloyat rahbari shu yerning o'zida muammoning sababini o'rgandi va loyihani o'zgartirish moliyalashtirish va ishlarni boshlash bo'yicha mas'ullarga tegishli topshiriqlarni berdi unga ko'ra ushbu avtomobil yo'lining ikkinchi qatlamiga asfalt yotqizish yo'l yoqasini ko'kalamzorlashtirish piyodalar o'tish joylariga tungi yoritish chiroqlarini o'rnatish hamda piyodalar yo'lakchalarini ta'mirlash ishlarini boshlash zarurligi belgilandi